Saharlik va iftorliklar uchun go'shtli qatlamali non. 1 stakan sut, 1 stakan suv solamiz. Tuz, choy qoshiq razlihitr solamiz. 800 gramm un solib, endi qorib olamiz xamirni. Piyozni mayda qilib to'g'rab olamiz. Ko'k piyozni ham mayda qilib to'g'rab olamiz. Xamirimizni to'rga bo'lib, yarim soatga tindirib qo'yamiz endi. 200 gramm qiyma, tuz, zira solib, qiymamizni aralashtirib olamiz. Margarinni eritib olamiz. Xamirlarimizni ketma-ket yoyib olamiz. Eritilgan margarinni surib olamiz. Qiymamizni to'rtdan birini surib olamiz. Ikkinchi xamirni ham ustiga margarin solib, qiyma solib o'rib olamiz. Muzlatgichga qo'yib qo'yamiz yarim soatga. Endi xamirimizni olib yoyib olamiz. Tuxumni sarig'ini qatlama nonimizni ustiga surib chiqamiz. Ustidan vilka yurg'izib olamiz, chiroyli bo'lib chiqishi uchun. 180 gradusda pishirib olamiz. Buni qaranglar, chiroyli pishib chiqdi ya. Buni qavat qavat bo'lib chiqibdi. Bismillah. Voy, shunaqa mazali chiqibdi, bolajonlarim.